bismillahir rohmanir rohiym umar roziyallohu anhu mana shunday qilib dabdaba haddan oshiq darajada umaviylar dabdabasi bilan dabdabada yashab yurdilar hatto ko'pchilik odamlar u kishini kibrda ayblay boshladi ya'ni siz mutakabbir bo'lib ketdinsiz deb ayblay boshlashgan lekin bu narsa u kishi xilofotga o'tirgandan tamomiy ravishda boshqa tomonga qarab o'zgardi xususan u kishi o'sha amirligning oxiri vaqtlarida ham ya'ni xilofatga o'tirishdan avval madinada amir bo'lgan yillarini oxirgi vaqtlarida haligi voqeadan keyin xususan bittasini urib o'ldirib qo'ydilarku madinada ustiga sovuq suv quyib o'shandan keyin tamomim boshqa odamga aylangan kishi mana xato odamni isloh qiladi u kishni o'sha qilib qo'ygan xatoliklari ham bir odamni urib o'ldirib qo'yganliklari o'zi zaifligidan o'lib qoldi aslida lekin u kishini sha islohiga sabab bo'ldi o'sha narsa va muso alayhissalomni sifatida bor dedik bu narsa mana bir urib o'ldirib qo'yib bir odamni shu bilan keyin asablaridan tushib o'zlarini eplab ish qiladigan bo'ldilar jahldan tushib ish qiladigan bo'ldilar sabr qiladigan bo'ldilar u kishi damashqqa ko'chdilar keyin mana madinadan o'sha voliylikdan tushib damashqqa ketib yuborganlar zuhga taqvoga berilib ketganlar shundan keyin va xalifalarga nasihat qilib yurardilar xususan sulaymon ibn abdul abdulmalikka ulardan zolim voliylarni hisob kitob qilishni talab qilardilar ya'ni xalifalarga tinmay tergov qilib turgan ularni umar ibn abdulaziz hajjojni quvib qo'yibsizlar sizlar hajjoj zulm qilyapti odamlarga deb hajjoj tomondagi boshqa voliylardan shikoyat qilib turardi xalifalarga adolat talab qilib turardi va u kishi o'yladilarki keyinchalik xotini fotima bin abdulmalikdagi taqinchoqlar duru javharlar hammasi baytulmoldan kelgan bular dedilar shuning uchun xotiniga ixtiyor berdi xohlagin shuni baytul molga qaytar agar baytul molga qaytarmayman desang xotinlar aytganda men olganim yo'qku baytul moldan otam menga sovg'a qilgan buni degan otasi abdulmalik xalifa bo'lgan otamdan keyin akalarim xalifa bo'ldi ikkita valid bilan sulaymon akalarim sovg'a qilgan menga bobom xalifa bo'lgan bobomdan qolgan bu mulklar menga degan meros menga deganda bobong qayerdan olgan degan bobong nima ish qilardi akalaring nima ish qilardi degan shuncha dur javharni senga qayerdan topib berdi ko'ryapsizmi islohotni o'zini ichidan boshlagan umar ibn abduaziz hozir yemasligimiz kerak ichmasligimiz kerak deydida podshohlarga qarasangiz mana odamlar faqat yemasligi kerak ichmasligi kerak ular yeyverishi kerak biz ko'p yuvoryapmiz deyishadi ular ko'p yuvoradi rostdan ham bu i maqsadi lekin xalq ko'p yemasin demoqchi bo'ladi odam islohotni istasa o'zini ichidan boshlaydida xotinidan boshlayapman hamma duru javharlarni baytul mol'iga qaytaradigan otam meros desa otang qayerdan olgan nima ish qiladi oting degan rostanda qayrdan oladi buncha duri javharni bugungi kunda ham mana shu uchun ham uyalishi kerak odamlar mana xususan o'sha ilmni ichida yurgan odamlar deysizmi va mana shunaqangi boshqa bir jihod qilib yurgan odamlar deysizmi nima bo'lganda ham bir o'zi ummat nomidan kun ko'rib yurgan odamlar xotinini ana shunaqangi lashlushlar olib berib shunaqa qilib dab qilib yurishligi uyalish kerak hisobi bor uni yegan qusadi shuni biling dunyoda ham oxiratda ham hali burnidan chiqadi odamni xotiniga palon so'mlik sumka olib berib qo'yib xotiniga palon so'mlik kiyim olib berib oddiy kiyinib yursa ham bo'ladi kim u podshohni qizimi u podshohni qizi bo'lsa ham mana umar abduaziz xotiniga o'xshagan otang qayrdan topardim buncha narsani degan hammasini baytul molga qaytargan yoki degan uyingga ket men sen bilan yashamayman degan ixtiyor berdi xotiniga xotini aslida taqvodor ayol edi tabiiyki eri bilan qolishlikni ixtiyor qilgan hamma taqinchoqlar lashrushlarn shunday bay topshirgan bunaqangi oilada yashab katta bo'lgan qizga bu oson narsa emas bu umar ibn abduaziz xotini aytyapmiz mana xalifani qizi dadasi xalifa bo'lgan bobosi xalifa bo'lgan ikkita akalari xalifa bo'lgan undan keyin ukalari xalifa bo'lgan eri xalifa unga qo'shimcha u kishini haligi nimalari bor boshqa yana atrofida yurgan umar ib abdurazzni e, boshqa qarindoshlari xotinlari bor ularni ichida endi bir o'gaydek bo'lib qoladi bu ayol unaqangi dabdabalik xonadon ichida ya'ni oson bo'lmagan bu narsa lekin oxiratni tanlagani uchun erni rozi qilishlikni tanlaganligi uchun sabr qilib hamma narsalarni shunday baytlg topshirgan o'ziga ham xotiniga ham bolalariga ham taomda kiyinishda işte, tazyiq qila boshladi xalifalikka o'tirgan kundan umar ibn abdulaziz <laughs> aytdiku doril imorat ya'ni o'sha boshliqlar xalifalarni uyi oq saroyi bo'lgan o'sha yerni shunday tashlab bir kulbay vayronadan uy olib o'sha yerda yashay boshlagan hattoki oddiy shamlarda tejamkorlikka o'tgan yani, mana xalifalarni oldida yuzlab shamlar yoqib qo'yilnardi yorug' bo'lib tursin deb hammasini o'chir <laughs> degan <laughs> bitta sham yetadi deb oldida shu yozadigan chizaydigan o'qiydigan narsasini ko'radigan qilib bitta sham yoqib o'tirgan oldida bunaqa qilsangiz hozir sizni odamlar baxildan olib qizg'anchiqqa solib ichqoraga chiqarib yuboradi shunaqa deydigan odamlarni o'ziga qarasangiz keraksiz narsalarda ana shunaqangi isrof qiladida kerakli narsalarda baxillik qilib yotadi baxil deb ana shuni aytilinadi kerakli joyda baxillik qilish ana shuni baxil deyilnadi keraksiz narsaga pul sarflab tashlayverish yoki o'shani sarflamaylik degan odamni baxl deyilnmaydi ana yeyishda ichishda kiyim kechakda bola chaqalariga ayollariga hammasiga tazyiq qila boshlagan hattoki haligi joriyasini qo'yib yubordi keyin mana buni biz dard davo kitobini sharhida aytib bergandikku xotinlari fotima abdul malik erimga endi xalifaligiga bitta sovg'a bo'lsin degan shu xotinini bir cho'risini yaxshi ko'rib yurgan umar ibn abdulaziz lekin xotinini cho'risiligi uchun teginaolmagan unga xotin ruxsat bermasa teginb bo'lmaydi xotin cho'risi bo'lsa o'zini cho'risi bo'lsa teginaveradi uni xotini bilib yurardi shu cho'rini yaxshi ko'rishligini umar xalifa bo'lgandan keyin erimga bir sovg'a bo'lsin xalifaligiga deb yasantirib chiroyli qilib bezantirib haligi qizni joriyani umar ibn abdulazizni oldiga olib kirgan umarni endi bir umrlik orzusi bo'lgan u yoshligidan o'sha xotiniga uh, uylangan paytdan xotinini qo'lida cho'ri bo'lgan paytdan o'sha qizda ko'ngli bo'lgan lekin xalifalikka o'tirgandan keyin endi haligi ayolni oldiga olib kirib kiyimni yechaman deganda endi boshqa odamga aylandiku u kishi hamma narsani surishtirishni boshlagan birdan xayoliga kelgan to'xtagin bu xotinimga o'zi taqinchoqlari mana baytulmoldan edi baytulmolga qaytardik bu cho'ri qayerdan kelib qolgan xotinimga o'zi degan u cho'ridan surishtirgan sen qayerdan kelgansan degan hajjoj meni olib kelgan qayerdan olib kelgan ha falon joydan keyin surishtirib bilsa hajjoj bir odamni zulm qilib ana shu cho'rilarni olib uni cho'ri qilib olib kelgan bo'lgan zulm yo'li bilan norozi qilib bitta odami cho'risni olib kelib olgan bo'lgan keyin uni abdulmalikka jo'natgan bo'lgan hajjoj chiroyli qiz bo'lganda u cho'ri xalifaga abdulmalikka yoqish uchun hajjoj o'sha qizni abdulmalikka jo'natgan bo'lgan abdulmalik u cho'riga teginmagan uni qizi fotimaga bergan seni xizmatingni qilib yursin mana shu qiz degan yosh qiz bo'lgan unda fotimaga umar uylangandan keyin o'sha qiz fotima bilan qo'shilib umardonlikka kelib qolgan endi ollohni taqdirini qarangda hajjojdan kelib qolgan ekan o'zi demak bu ana shu hajjoj degan gapni eshitganda shunday ko'rpa to'shagini yig'ishtirib bor bir odamga aytgan buni egasiga olib bor qayerdan olib kelgan bo'lsa hajjoj o'sha yerga olib bor degan u qizni ham o'zi umarda ko'ngli bo'lgan deyilgan umar i abdulazizda ya'ni mmining shuncha yillik muhabbatiz qayerda qoldi degan oh, oh, avvalgidek balki undan ham ziyoda lekin endi mavrida emas degan ya'ni bu sen shubhadan kelgan ekansan men xalifa bo'ldim endi shubhali ishni qilmayman degan va Wa, vaqtim ham yo'q endi senga degan shunday ko'rpa to'shakni yig'ishtirib o'sha avvalgi hojasiga qaytarib yuborgan mana endi xalifa bo'lgandan keyin mana ko'ryapsiz umuman boshqa tomonga qarab o'zgardilar xotini shunda u uh, xotinini o'ziga xos nafaqasini berishligini so'ragan ya'ni ma'lumki bu abdumaliki marvonni qizi hozir u fotima uni o'zini oyligi bo'lgan baytul moldan olinadigan ho'p siz o'ziz olmasangiz ham o'sha oyligingizni meni oyligimni bering degan otamni zamonidan akalarim zamonidan berilib kelganku oylik menga baytul moldan umar aytganki xotiniga qarab meni senga beradigan pulim yo'q degan baytul moldan ham o'zimni cho'ntagimdan ham pul mulim yo'q otang bergan bo'lsa bergan akang bergan bo'lsa bergan meni pulim yo'q bera degan degan xotin aytganki unda o'ziz nimaga olib yurardiz shu paytgacha agar baytul moldan olish halol bo'lmasa nimaga olardiz avval man aytdiku topgan pulini kiyimga sarflardi atirga umar aytganki chunki lazzati menga edi gunohi mas'uliyati ularga edi degan menga nima berardi de olardim degan men so'ramaganman hech qaysidan degan o'zlari berishardi men olardim bu haqiqatdan ham to'g'rida haligi abdulloh masad roziyallohu anhudan ham kelgan bu gap lana Sureşken, topardı, yoki, kanyang, amirler, bana, şey halavatu deganlar so'rashgan u kishidan bir odam shubhadan pul topadi masalan yoki shunaqangi amirlar mana sovg'a jo'natadi olsak bo'ladimi shuni deganda u kishi aytganlarda halovati bizga gunohi ularga deganlar menga nima qizig'i bor illa to'g'ri bir o'rinlar bor uni o'rnida un gapirganmiz sizi muttaham qilmoqchi bo'lsa shunaqangi pul berib olmaysiz amirdan kattakonlardan hech narsani lekin boshqa paytda olinaveradi masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallam yahudiylardan sovg'a salom ovqat oldilarmi misr podshohi joriya jo'natdi kiyim kechak jo'natdi rasulullohga bitta hachr jo'natdi oldilarmi e misr podshohi nimadan pul topib men qaydan bilaman ba'zilar ana shunaqangi ajablanasiz bunaqangi odamlardan bo'lmagan joyda taqvo qiladi ey bu odam har xil shubhadan pul topyapti ekan olmaymiz buni pulini deydi muqovqiy qayerdan pul topgan ayting muqoqiy qayerdan pul topgan muoqi musulmon bo'lganmi xristian bo'lgan rasululloh shu jo'natgan joriyani olib shu bilan birga bo'lib shundan o'g'illari ibrohim tug'ildimi hatto yashasa payg'ambar bo'lardi dedilarmi shu şu o'g'illarini shunday solih farzand bo'lardi dedilarmi qay yurdan topgan u pulni deb rad qilibolarmi najoshiy jo'natdi hop najoshi musulmon bo'ldi iroqil sovg'a salom jo'natdi rasululloh allo alayhi vasallamga yahudiylar ovqat berdi olloh qur'onda yahudiylarni akkaluna liso deydi akkal akilam emas qarang mana akkal degani si mubo haromxo'r degani tinmay harom yeydi bular degan yahudiylarni ribodan pul topgan haromxo'rlik qilib pul topgan lekin shular bergan ovqatni edilar rasululloh sllohu alayhi vasallam qanaqa taqvo bu ba'zilar oce bu qayerdan pul topgan men qayerdan bilaman deydi unaqada siz bozordan ham narsa olmang qayerdan bilasiz savdogar qayerdan pul topib savdo qilyapti kim aytdi siz qayerdan pul topayotgan o'g'irlab kelgan bo'lsa to'g'ri unda o'g'irlangan narsani olishingiz mumkin emas lekin qayrdan pul topgan unaqa narsa taqvo deyilmaydi u xullas umar abdai mana shuni hujjat qilgan menga nima degan u otang bergan bo'lsa pulni akalaring bergan bo'lsa halovati menga edi gunohi ularga o'zi javob beradi alloh uzidan men so'ramaganman berishardi olardim deganlar ammo endi men o'zim voliy bo'ldimmi men hech qachon ularniki qilmayman endi degan birov berishi boshqa ha menga shundoq ham berar deb olaverish boshqa ana shu joyda ko'pchilik shunday pul sohasida belsinib ketadi ha shundoq ham beraveradi de, menga deb yeb olaveradi katta katta pullarni qarasangiz birov sizga berishi boshqa siz o'zizni olib yuborishingiz boshqa birov bersa olaverasiz qancha katta katta pul bersa ham endi agar men o'zim halifa bo'lgandan keyin men uni olsam gunohim menga bo'ladi endi degan shunday qilib mana yeb ichishda kiyim kechakda maskanda xotiniga bola chaqalariga o'ziga juda qattiq qo'l bo'lgan bunga bitta dalil u kishi vafot etganlarida o'n ikkita o'g'li oltita qizi qolgan ortidan deyiladi umar ibn abdulazizda o'n ikkita o'g'il oltita qiz qarang ba'zida undan ham ko'p degan ana shunda o'g'il bolalarga o'n dirham o'n besh dirhamdan bor yo'g'i meros deylgan ukshni puli bu sariq chaqa degani endi qizlar shuni yarmi bo'ladi o'n dirhammiz qancha bo'ladi o'nta kumush tanga degani bitta kumush tangangiz uch gramm o'ttiz gramm qarang o'ttiz besh gramm ellik gramm deng mayli bu qancha pul bo'ladi bu ellik gramm kumush yuz dollar ham bo'lmasa kerak alloh alam ana shunchadan pul teggan bolalariga hech qancha emas bu halifani bolasiga shuncha pul qolish otasini ortidan odamlar qancha u kishiga aytgan ya amiru mo'minin sizdan avvalgi xalifalar palon sum qoldirib ketgan bolasiga palonchasi palon sum qoldirib ketgan bolalarigizni o'ylang o'zizni o'ylamasangiz ham nima bo'ladi bu ertaga bolalaringiz ortizdan qolib deganda de. inkanu degandadan farzandlarim solih bo'lishsa olloh qur'onda aytib qo'yibdi olloh solihlarni o'zi valiysi deb solihni alloh hech qachon gadoy qilmaydi ko'chada qoldirmaydi inkanu tolii degan agar solih bo'lmasa aksi bo'lsa posiq bo'lsa bolalarim men nimaga u posiqlarga yordam berib ularni g'amini qilib ketishim kerak degan ko'ryapsizmi bu rahmsizlik deyilmaydi odamlar mana shunaqa paytda rahmsizlik chiqaradi shunaqa bu, siz deydi beg'am odamsiz deydi beg'amlik emas bu bo'lgan haqiqat shu siz o'zigiz ayting dadangiz sizni g'aminizni qilgani uchun shu holda yuribsizmi hozir uncha muncha odam dadasi uni g'amini qilgani uchun onasi uni g'amini qilgani uchun shu ahvolda yurgani yo'q o'zini kunini o'zi ko'rib ketdi hamma mana to'g'rimi va dadangiz g'am qilgan taqdirda ham dadangiz o'ylagandek bo'lmadi ishlar mana dadalarimiz qanchamizni mana g'am qilib uy solib qo'yadi g'am qilib pul yig'ib qo'yadi u o'ylaganday bo'lmaydi uy ham nasib qilmaydi pul ham nasib qilmaydi xuddi shunga o'xshash siz ham endi ish fikri odamni neki qilsam shu bolam uchun qilyapman deb bolasini ham o'zini ham odam oxiratini zoy qilib nima qilyapsan desa bolamga uy solishim kerak nima qilyapsan desa bolam xor bo'lmasin ertaga bolamga pul yig'ib qo'yayapman deb olloh aytgan qur'onda solih bo'lsa olloh solih odamni ko'chada qoldirmaydi posiq bo'lsa nima qilasiz posiqqa unchalik imkoniyat yaratib berib ha bolam qiynalmasin deyapman deydi qiynalish kerak odam odam bo'lish uchun qiynalish kerak unaqangi yastanib katta bo'lsa erkalanib hech qachon u odam mo'min bo'laolmaydi a endi mana qarang o'n dirham o'n besh dirhamdan qoldirib ketdi bolalariga o'lgandan keyin solih bo'ldi bolalari shuning uchun aytilingan ammo u kishidan keying kelgan xalifalarga qarasak endi umar ibn abdulazizdan keyingilar shom ibn abdul malik bu ham abdul malikni o'g'li mana o'sha odam vafot etganda xalifa o'zini bolalariga bir milliondan vasiyat qoldirib ketgan bir million dinor dirhamdan million <laughs> umar ibn abduaiz o'n dirham qoldirib ketgandi shuncha pul bolam xor bo'lmasin bolam gadoy bo'lmasin deb qoldirib ketgan ulamolar aytishgan ikkalasi ham o'ldi hesho abdumaik ham o'ldi undan avval umar ibn abdulaziz ham o'ldi lekin ikkalalarini bolalarini ko'rdik umar ibn abduazizni shu bolalari oradan bir yil ikki yil o'tdi o'tmadi ko'rdik shu darajada boyib ketishdiki ularni biri olloh yo'lida <laughs> yuzta ot vaqif qilardi degan jihodga u ehtiyojidan oshganidan yuzta ot yuzta tank bergandek gap bu endi hozirgi zamonda olloh yo'lida yuzta ot vaqif qilardi jihodga degan bitta bolasi umar ibn ammo o'sha hishomni bolalarini ko'rdik <laughs> bir milliondan qoldirib ketgan bolalarini ko'chada gadoylik qilib tilamchilik qilib yurardi degan oradan bir ikki yil o'tgandan keyin sovurib sovurib yo'q qilgan bu bir ming to'rt yuz yil avvalgi gaplar ham emas bu mana o'zimizni o'tgan o'tib ketgan tog'utni bolalarini qarang mana gadoy bo'lib yuribdi hozir qamoqxonda yotibdi mana hammasi bu faqat tarixda qolib ketgan narsa emas bu yeganni qusishi bor ana shunaqa odam unaqa qilib harom harishdan bo'lsa ham ye bolam bo'lsin bolam bo'lsin nima bo'lsa ham deb bolasiga qo'ymaslik kerak har narsani bolam qiynalmasin deb ollohni mana sunnatini qarang umar abdulliz aytgandek solih bo'lsa olloh o'zi valiylik qiladi solihga degan solih ekan alhamdulillah farzandlari boyvachcha bo'lib ketgan hammasi u kishidan keyin posiq bo'lsa befoyda nima e, kerak siz posiqqa yordam berganingizuni ustiga olloh huzurida javobi bor uni posiqqa shuncha pul tashlab ketding deb javob berasiz ana shunday qilib mana taqvodor xalifa edilar u kishi shuning uchun ham u kishi xulofarodinlardan sanalinadi ba'zilar beshinchisi desa ba'zilar oltinchisi xulfai deydi chunki hasan ibn alini qo'shilsa oltinchisi bo'ladi hasan ibn alini xulofai roshinlardan demasak bu kishi beshinchisi bo'ladi yani hasanni xulofai ro demasligini sababi ba'zilar u kishiniki xalifalik deyarli xalifalik bo'lmadiku olti oyga yaqin nomiga xalifa bo'ldilar keyin umor topshirib yubordilar shuning uchun ham aksar ulamolar bu kishini roshidin deyilinadi mana haqiqatdan umar roziyallohu anhuni siyratidek siyratda yashadi mana qarang o'tgande umar roziyallohu rozii ham bitta kiyimi bo'lardi qishki kiyimi bir yozgi kiyimi bir bo'ladi on ikkia yamog'i bo'lardi kiyimida hammaga katta katta oylik berib hattoki bevalarga o'zi yurib yelib yugurib atala qilib berib ularga halvitar qilib berib bevalarga yetimlarga o'zi uyida qocgan nonni suvga yoqqa botirib yeb o'tirardi xuddi shu siyratni qoyim qildi o'zini nafsida umar ibn abdulaziz va o'sha umar anhu tushida ko'rgandek o'sha meni naslimdan chiqadigan bu yuzida chantig'i bor bola kim ekan yer zulmga to'lganda uni adolatga to'ldiradigan degandilar ikki yil ichida ikki yarim yil ichida zulmga to'lgan yerni adolatga to'ldirdi haqiqatdan ham qashshoq qolmagan umar ibn abdulaziz zamonida ana shunaqangi o'ziga oilasiga bola chaqasiga qattiqqo'llik siyosatidan va boshqa zolim amirlarga ham qattiqqo'llik siyosatidan kambag'al qolmagan zakot berishga odamlar odam izlab yurgan kimga bersak bo'lar ekan zakot hech kim olmagan mana don dunlarni hattoki olib chiqib tog'larga sepilgan qushlar yesin deb adolatlari u kishini nafaqat insonlarni mo'minlarni balki ahli kitoblar kofirlarni ham adolati u kishini yani o'z ichiga olgan ana shu uchun ham umar ibn abdulz o'lganda rum imperatori yig'lagan ekan solih podshoh o'ldi endi bularga yomoni keladi endi bizni bular ahvolimiz endi yomon bo'ladi yomon bo'ldi bechora solih podshoh o'lib qoldi deb kofir yig'lagan u kishi o'lganidan qarang adolat u kishini dushmanlarni o'z ichiga olgan hattoki qullar cho'rilar musulmon davlati ichida yashayotgan hatto asirlar hammasi u kishini adolatidan bahramand bo'lgan hattoki bir marta bir umar ibn abduazizni elchisi rumga borganda bir joydan o'tib ketayotgan paytida bir odamni qur'on o'qiyotganligi ovozini eshitib qoladi bir joyda ajablanadi rum yurtida bir odam quron o'qiyapti nima qilyapti bu deb sekin borib qarasa bir ko'zi ko'r odam tegirmon tosh aylantirib bug'doy maydalab qur'on o'qib o'tiribdi kan assalomu alaykum desa haligi odam e, bu yerlarda salom qayerdan kelyapti bu bir kofir meni masxaralab salom beryapti deb o'ylaydida alik olmaydi uch marta salom bergandan keyin kimsan sen bu yerlarda musulmon yo'q sen qanday salom beribsan menga deydi aytadiki de men umar ibn abdulazizni elchisiman rum podshohini oldiga kelgandim seni qur'on o'qiyotganingni eshitib qolib oldinga kirdim deydi sen kimsan nima qilib o'tiribsan bu yerda deganda aytadiki men musulmon edim mijohid edim deydi rumliklar meni asir oldi mana shu yerga olib keldi rumga meni keyin diningdan qayt bo'lmasam ko'zingni uyamiz deyishdi men qaytmadim dinimdan oxiri ko'zimni uyib işte, olishdi degan ko'zimni o'yib meni keyin ishlatish uchun qo'limga tegirmon toshi berib mana shu yerda tinmay menga tegirmon toshida meni ana shu yerda asr qilib uny un, un chiqartirishadi bug'doy maydalatishadi menga degan bu xabarni shunday ibn abdualizga oldiga borgan joy borib aytgan zahoti elchi umar i abdualiz joyida o'tirolmay qolgan rum podshohiga shu zahoti maktub yozgan tezda qayt degan rum podshohiga aytgan mana shu paloncha palonchi sifatli odam sizlarda asir bo'lib turgan ekan ana shuni menga jo'nat aks holda senga oxiri o'zimda boshi istanbulda askar jo'nataman degan bitta odam uchun askarni oxiri meni oyog'im tagida bo'ladi askarni boshi seni oyog'ing tagida bo'ladi istanbulda degan bunaqa xabar yetib kelganda bu solih podshohni jahlini chiqaribmiz biz bunchalik jahl qilishiga arzimaydi bitta odamni degan shu berib beriz shu odamni deb shunday berib yborgan umar b abduraizg ko'ryapsizmi bitta odam mana shu yerda qolib ketibdi desa o'tirolmagan umar ibn abduraziz hattoki hayvonlarga u kishini adolati yetgan odamlar kofirlar asirlarni qo'ying hayvonlar qonun chiqargan tuyalarga otlarga uni ustiga eshaklarga nech kilogram yuk yuklanishligini qonun qilib qo'ygan agar kim o'shandan ortiq yuk yuklasa eshakka otga tuyaga jinoiy javobgarlikka tortilingan hayvonlarni ko'chada ko'rsa rahmi kelgan ki u kishi bir odam eshakni haligi oldi ko'tarilib ketakday qilib yuk ortib ketayotgan bo'lsa tuyani otni ana shunaqa qilib yuk ortib yurgan bo'lsa va temir qamchi bilan hayvonni urishlikdan qaytargan cho'p bilan ur hayvonni faqat degan odamlarda ham xuddi shunday ollohni hududidan boshqa o'rinlarda darralashdan qaytargan hammani ikki yil bor yo'g'i xalifa bo'lib shuncha islohot qilib tashlagan endi iqtisodiy islohotlar moliyaviy siyosiy axloqiy islohotlar uni gapirsangiz bir kitob bo'ladi umar ibn siyosati buni hammasini biz hozir bu yerda istihso qilib chiqaolmaymiz ya'ni to'liq o'rganib chiqaolmaymiz o'rni kelganda boshqa darslar asosida ham ko'p ishoralar qilib o'tiladi bu narsalar shunchaki bir xamir uchidan patir bu narsalar endi olloh lekin u kishini umrini nimaga bunchalik qisqa qilgan deysiz ikki yil ikki yarim yil bor yo'g'i xalifa bo'ldilar ko'p xalifa bo'lib tursalar umar roziyallohu anhudek haqiqatdan butun dunyolar gullab ketaredi sabab ollohu alam odamlar loyiq bo'lmagan umar ibn bab qo'yib bersa qilar edi lekin odamlar unaqangi xalifaga loyiq emas shug uchun olloh tezda u kishini jonini olib qo'ygan ikki yilni ichida bu aslida mana qiyomatdan manaqiyatda avalham suning uchunham madidy ha rasulloh alalayhi allam sifatida aytganlarki bor yo'g'i besh yil amir bo'ladi deyilgan deyilgandeyilgan besh yil yoki yetti yil yaxshi odamlar o'zi uzoq turmaydi bunaqa chunki odamlar noloyiq bo'ladi yaxshi odamlarga shuning uchun ham olloh tezda ularni o'zi jonini olib o'ziga o'xshagan bitta zolimni boshiga olib kelib qo'yadi u kishini aka ukalari abu bakr muhammad osim degan aka ukalari bor edi ular u kishiga uh, tug'ishganlar asbah sahl suhayl royan deganlari bor edi ular umma abdullah bin abdullah amiros va umvalat u uh, kishini cho'rilari rumiya uh, moriya degan cho'rilaridan ya'ni otasini deyapti shekilli otasini ya'ni shu cho'rilaridan bo'lgan aka ukalari ham bor edi u kishini ikkita opa singlisi bor edi birinchisi hakam ikkinchisi ummul banin unga valid ibn abdumalik uylanganda biriga ya'ni umar umarib abduazizni singlisi yoki opasiga valid validi abdumalik uylangan bo'lgan ekanda u kishini farzandlari biri abdulaziz biri abdulloh biri abdulmalik eng oldilarida yaqinda yurgan farzandlari ana shu abdumalik bo'lgan nasihatgo'y bola bo'lgan ya'ni otasini o'sha dinida yordamchi bola bo'lgan umar ibn abdulaziz o'zlariga o'zlari hukm chiqardilar baytul moldan hech narsa olmaslikni hatto abu bakr olganlar qarang baytul moldan umar olganlar baytul moldan oylik lekin abu bakr o'lgan ul chog'larida qaytarib ketganlar hamma olgan oyliklarini baytul molga umar roziyallohu anhu shu eng kam miqdorda olib turardilar baytul moldan ikkita kiyim olganlar qishki kiyim yozgi kiyim va eng kam oylik miqdorini o'zlariga olib turganlar lekin umar ibn abduaziz hech narsa olmagan sababi u kishidan aytilganda nega olmaysiz siz axir umar olgan roziyallohu an moldan siz nega olmaysiz deganda de, chunki umarni boshqa kirimi yo'q edi degan meni kirimim bor boshqa olsam uyat bo'ladi degan keyin men hali umardek ish qilib qo'yganim yo'q olish uchun degan ana shu gap tilla suvi bilan yozilinadigan gap hozir shuning uchun ham qayta qayta shu gapni gapiramiz odam hali o'zi qilgan ishini tayini yo'q bo'lib turib hammaga soliq solib chiqib siz bunday qilib olring siz bunday qilib oring uyalish kerak bu narsaga ha desa ha mana umar ham olgan ekanku abubakr ham baytulmoldan olgan ekanku umar ibn abdalliz aytgan umar olgan bo'lsa abubakr olgan bo'lsa baytulmoldan ishni qilib olgan mena hali nima ish qildim degan ulardek umardek men baytul moldan oylik olaydigan degan ajablanasizda bugun odamlarda mana shunaqa narsada birdan haligi yeyishga kelganda umarni abu bakrni yegani ko'ziga ko'rinadi xizmatga kelganda yotaveradi hammaga prikaz berib qo'yib bunday qiling bunday qiling deb u kishi o'zini nafaqasiga ahlini nafaqasiga bir buloqdan nafaqa kelib turgan u kishiga ya'ni suvayda degan joyda bir quduq qazdirgan bo'lgan o'zini pulidan o'zini shaxsiy pulidan quduq qazdirgan bo'lgan o'sha quduqdan suv ichgani uchun hamma o'sha quduqdan suv ichganlar pul to'lagan quduqqa o'zi bir xaroba yer bo'lgan u yerlar hech kimni yeri bo'lmagan o'sha yerdan quduq qazdirgan hech kimsani u yerda boltasi bo'lmagan ya'ni shaxsan o'zini pulidan qozdirgan ya'ni davlatni ham emas birovni ham haqqi emas u yerda o'zini pulidan qozdirgan keyin o'shandan kelib turgan suvdan kelib turgan turganhaligi ki buloqdan kelib turgan puldan ana shu oilasini boqqan u kishiga ikki yuz dinor kelib turardi yiliga bo'lsa kerak endi ikki yuz dinor va bir qop xurma kelib turardi soyhoniy xurma va yana bir qop ajva xurmasi kelib turardi o'sha e, quduqlaridan suvdan chiqqan hosili ana shu bilan kifoyalanganlar va faylardan ham o'ziga bir dirham ham olmagan fay kofirlardan tushgan o'ljalar o'ziga bir dirham olmagan aslida haqqi bor xalifa tarzida olishlikka kofirlardan tushgan o'ljalardan har bir mujohid oladi aslida har <muchas> qanday lekin u kishi bir ham o'ziga olmagan u kishiga aytilingan axir baytul moldan olsangiz bo'lardi axir umar ibn hottob ham olgan deingand aytganki chunki umar ib nah hattobni boshqa kiradigan moli yo'q edi meni mana behojat qilgan pulim borku degan o'lmayapmanku ochimdan o'sha quduqlardan yerlari bo'lgan o'sha yerlardan hosil kelib turibdi boshqa olmayman degan so'ngra bir kuniga ikki dirham nafaqa chiqardi o'ziga ya'ni o'zini molidan bir kunda ikki dirham xarajat qilardi va odamlar aytishganki u kishini qo'lida bada va juzayn degan ba'labakkadagi yeridan boshqa narsa qolmagandi ya'ni hamma narsasini sotgan pul kerakligi uchun shu ikkita yeri qolgan juzayn va bada degan yeri o'sha ba balabakka ya'ni lubnan hozirgi lubnan yerlaridi o'sha yerlarga u kishi voliy bo'lganlarku ya'ni o'sha vaqtlarda yer olgan bo'lganlarda o'sha yerlaridan chiqqan hosildan yashab yurganlar yana bir kishini islohotlaridan biri kim qayerga xohlasa hijrat qilishligiga ijozat berganlar avvalgi zamonlarda umoviylar odamlarni qamab o'tirgan xirosonga bormaysan misrga bormaysan shomga bormaysan iroqqa bormaysan chunki borsang qo'zg'olon qilasan fitna qilasan deb hozirgi mana podshohlarga o'xshab endi hozirgi podshohlarga o'xshatishimiz ham to'g'ri emas ularni shu ishini o'xshtiryapman ya'ni qo'rqqan boshqa joyga odamlar u yoqqa bu yoqqa yuraversa to'dalanib uyushgan bir jamoat tuzib upodshohlarga qarshi inqilob qilishdan ana shunaqa narsalardan qo'rqishib hijratlarni man qilib tashlashgan umarabi halifa bo'lgandan keyin kim qayerda yashamoqchi bo'lsa yashayversin degan odamlarni siqmagan to'g'rida nima kerak odamzodni siqib kim qayerda borib yashamoqchi bo'lsa yashayversin degan xoaa amirlarga banu marvon amirlariga ruxsat bergan ular u kishidan talab qilgan oyliklari kamligini shunda xohlagan joylarga borib yashaveringlar unda degan ya'ni oyligi kamligini shikoyat qilishganini sababi endi avval ular ko'p joyni yeuborgani uchun umari abdulaziz ma'lum vaqt ularni bir oyligini tortib qo'yganda shuncha yeganinglar yetadi deb keyin lekin ularga ruxsat bergan agar meni bu oyligim yoqmasa sizlarga boshqa joyga boringlar masalan jihod jabhalariga boringlar o'sha larda jihod qilasizlar g'animat olasizlar kofirlardan o'zinglarga bo'ladi shu degan xohlagan odam xohlagan joyiga borib jihod qilishi g'animat olishiga ruxsat bergan voliy bo'lishligiga ham hattoki lekin keyinchalik o'sha voliylarga oylikni katta chiqarib bergan o'zi olmasa ham nimaga siz o'ziz olmay turib voliylarga katta oylik chiqarib beryapsiz deyishganda aytganlarki ular davlatni yemasin deb qilyapman deganlar bular o'rganib qolgan hammasi yeb agar men ularga hozir ana shunaqa oylikni yaxshi bermasam yeydi bular davlatni degan kem undan besh baravar qilib oladi degan mana bu ham haqiqatdan hikmatli bir siyosat rostanda yeb o'rgangan odamga bermasangiz besh barovarqilib yeydi o'n barovarqilib yeydi ana shu uchun men o'zim ko'proq beraman bularga degan va ko'p ziroiy yerlarni isloh qilgan ya'ni ekin ekiladigan yerlarni ana o'shanda olloh shunday baraka berganki ollohni so'zini tasdig'i ollohdan taqvo qilsanglar mana osmon yerdan barakat ohi yomiz degan olloh bir dona bug'doy donasi xurma xurma donagini kattaligida bo'lgan xurmani donagini kattaligi bir bo'g'im keladi to'g'rimi eng kichkinasi kattarog'i ikki bo'g'im ham keladi yarim barmoq mana buni o'sha ko'rgan ulamolar aytgan banu umayyani omborlarida biz hamyonda bitta xurma nimani e, ko'rardik bug'doy donasini uni o'sha estalikka olib qo'yilngandi uni ko'rgan ulamolar aytib bergan xurmani danagidek kelardi bitta bug'doyni kattaligi tasavvur qilyapsizmi bu bug'doy donasini kattaligi xurmani danagidek kelardi hamyonni usti yozilgan turardi mana bu adolat qoyim bo'lgan vaqtlardagi ollohni barakasi umar ibn abduazizni xilofat zamonidagi shu darajada olloh baraka berib bug'doy donalari xurmani donagidek bo'lib ketgan bu narsa yana qaytadi hali mana qiyomatda av rasulloh salllohu alayhi vasallam aytanlar ana shu mahdiy zamonda iso alayhisalom tushgan zamonda dajol fitnalaridan keyin yer tozalangandan keyin bitta bittanimani anorni puchog'iga bir qavm uni soyabon qilib ko'tarib yuradi deganlar soyalanadi tagida anorni yani. qopqog'i bo'ladiyu kesib olib tashlanadigan bir guruh odamlar soyabon qilib yuradi anor endi katta bir uyday bo'ladi demak shariat bilan hukm qilinganda adolat bo'lganda yer ana shunday barakatini chiqaradi ana shunday ziroat yerlarini isloh qildilar quduqlar qazganlar yo'llardan odamlar suv ichishlik uchun musofirlar yo'llarni obod qilganlar tekislaganlar ya'ni islohot diniy tomondan ham dunyoviy tomondan ham faqat qilib diniy tomondan islohot emas aksincha ummaviylar masjid qurish bilan ovora edi mana o'tdik hammasi damashqda umaviylar masjidini qurib kelishdi u kishi shu siyosatni aksini qilganlar masjid qur lekin o'sha rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonidagidey qilib qur deganlar umuman masjidlarni zibu ziynat qilib marmar toshlar qilib ganchkor qilib ana shunaqa qilishdan qaytarganlar burchak qilib qur masjid qursang degan chunki masjiddan maqsad shuda uni qilishi tushunmaydi odamlr hozir mana shunaqa desang senga masjid ham yoqmaydi deydi aslida masjiddan maqsad burchak devor bo'lsa bo'ladi ziynatlar nimaga kerak o'shani xarajatini kerak bo'lsa yo'llarga ishlatish kerak mana ana yani, shuni bugun tushuntirish kerak mana baland qilib ganchkori qilingandan ko'ra bitta machidni qo'rqmay aytish kerak bu gapni odamlar asfalti buzilib yotibdi yo'lda moshina yurib bo'lmaydi o'sha yo'lni yani, to'g'ilab işte, ana shu savob bo'ladi nima kerak u sakson metrlik minora qurib sakkizta minoralik machid quribto'rt burchakkana qilib chiroyli mashid qurib qo'ysa bo'ladiku to'g'rimi shunday bir gilamni to'shab yashayversa shuni ichida yanchkor qilmasdan mehrobga qarasangiz bugungi kunda mehrobni o'ziga bir o'n ming dollar xarajat qilib yuborishadi mayda mayda gulchilar rang barang qilib tila suv yugurtirib mehrobni o'ziga lustrasini o'ziga bir besh ming dollar turadi olti ming dollar turadi katta qilib bir lampa osib qo'ysak ham yorishaveradiku shu masjid to'g'rimi nima kerak u lustrani osib qo'yib bu yerga odamlar ana shunaqa narsada pul bermasligi ham kerak bu kimdir tushunadi kimdir tushunmaydi tushunmagan odam islomni haqiqatini tushunmapdi yaqinda ko'rdimda man bir joyda masjidga pul yig'aylik deb yig'ib yurishibdi ilon berib hamma yoqda kartaga pul tashlanglar tahoratxona qurilyapti unday bunday deb pul yig'ib yurishibdi endi keyin bunday qarasak tahorat xonasiga uni o'zimizda ya'ni bo'layotgan voqea bu o'zimizni degan narsa ya'ni videosidan ko'ryapmiz tahoratxonasiga u prezidentni oqsaroyiga o'xshaydi u, u. yaltillatib oynalar qilingan marmarlar to'shab chiqishyapti oyoq tagiga istinjo qiladigan joyga ham shuncha ovora qilinadimi odamlardan pul yig'ib yurishibdi yana shu narsaga a shuni o'rniga mana buzilib yotgan yo'lni tuzat uyi yo'q odam bor qancha uy ber odamlarga mana shunaqa narsaga yig'ish kerakda pulni qiziqda odamlar beraveradi ana shunaqa narsaga masjidga savob emas hech qanaqa umar ibn abuliz mana shu narsaga juda qattiq qarshi bo'lgan chunki bu qiyomatni alomatlaridan deyilgan yani. masajid uni masjidni haligi chiroyli qilib bezab qo'yish va keyin qalblarni esa harob qilish qiyomat alomatidan bu va musofirlarga xonaqolar tayyorlaganlar ya'ni yo'l yo'lakay dam olib ketishligiga mehmonxonalar qurib qo'ygan yo'llardan va masjidlarni barpo qilganlar ya'ni yuqorida aytgan kayfiyatda unaqangi dabdab emas oddiy qilib lekin mana zuhrufasiga e'tibor qaratmagan mana handasasiga e'tibor qaratmagan ya'ni haligi sakkizta minoralik baland gumbazlik unaqa qilmagan to'rtburchak to'rtbachak qilib masjid qurib tashlyan ko'p ko'p joylarga ammo tortib olingan yerlar agar unda sijil yo'q bo'lsa ya'ni uni haligi kimni nomidaligi ro'yxati yo'q bo'lsa yerlarni umar roziyallohu anhu uni baytul molga qaytaribyuborgan hammasini voliynikimi u kim egallab olgan bo'lsa ham kimni agar yerida ro'yxat unga qog'ozi bo'lmasa hammasini baytul molga olgan sabab chunki odamlar xususan banu umayya zulm yo'li bilan ko'p yerlarni egallab olishgan ular davlat ularniki edida ana shuning uchun hammasini olib qo'ygan baytul molga kimni agar qo'lida qog'ozi yo'q bo'lsa ana shu xilofat muddati ichida u kishi bundan boshqa juda ko'p islohotlarga muvaffaq bo'ldilar tinmagan uxlamagan hattoki o'sha oldida haligi roja ibn hayva degan olimni olib o'tirardi u kishi rojab ibn hayva undan avval endi umar ibn abuaizdan avval sulaymonni ham validni ham oldida maslahatchisi bo'lib kelgan u kishi abdulmalik marvonni ham oldida maslahatchisi bo'lib kelgan katta olim ana shu kishi aytib beradida umar ibn aytib bergan kechasiyu kunduzi o'tirib mana buni mana bunday qilish kerak mana buni mana bunday qilish kerak deb oxiri ana shu maslahat berib uxlab qolardi degan shu darajada tinmagan shuning uchun ham ikki yilni ichida umaviylar mana ellik yildan beri qilmagan ishlarni qilib yuborgan ana shu olloh insonni umriga bergan barakasi islohot bilan uxlab qolardi turib islohot qilardi yana degan umrini shunday ikki yilni ichida ummatga bag'ishlagan hamma faqirlar hojatlarini to'ldirdi faqir qolmay ketdi ikki yilni ichida qarang tilamchi qolmagan ko'chalarda hech qayerda odamlar zakot berilishga odam qolmagan hamma haligi kam ta'minlanganlar hammasi o'zi zakot beradigan darajaga yetib qolgan hattoki o'sha qiyomatdan avval iso alayhissalom tushgan mahdiy zamondagi holatlarni bo'ldi deb o'ylagan odamlar ya'ni rasululloh bashorat berganlarku o'sha qiyomatdan avval iso alayhissalom tushgan vaqtlarida odamlar sadaqa qilgan odam topolmay qoladi umar ibn abdulaziz zamonida ham mana shunday bo'lgandan odamlar o'sha vaqtlar keldi deb o'ylagan o'shanga o'xshagan to'g'ri lekin u kelmagan hali u qiyomatdan avval bo'ladi zakot oladigan odam topilmay qoldi deyapti ummonlar oyligini ko'tardi keyin ya'ni birinchi mana kam ta'minlangan kambag'allarni hammasini ehtiyojini to'ldirgandan keyin keyin voliylarni ham oyligini ko'targan keyin mana keyinchalik oxirida qilyapti bu ishni hozir qarang islohot islohot deb bong urishadida o'sha xalqni yeb ichayotgan odamlarni borgan sari tepaga ko'tarib ketishaveradi hokim hokimdan maslahatchi vazir odamlar ham qiziq ekanda prezidentimiz bilmaydi deb o'tiraveradi keyin o'zi ko'taryaptiku qanday bilmaydi qachon ko'tarilinadi to'g'ri vodiyni oyligini ko'tarish joiz o'sha yemasin endi shu ovozi o'chsin shuni deb qachonki mana u yerda xalqni ehtiyojini qondirgandan keyin uch yuz dinor oylik beradigan bo'ldi hattoki voliylarga katta pul bu uch yuz dinor bir dinoriz to'rt gramm bo'lgandan keyin hisoblavering uch yuz dinnor qancha pul bo'lib ketadi u kishidan mana shu narsa haqida so'ralingan avval kamaytirdi voliylarni oyligini nega endi ko'tardingiz deganda de, aytdilarki men ularni xiyonatdan behojat qilishni istayapman degan chunki bermasang yeydi ular hozir mana ana shuning uchun beryapman degan ovozi o'chsin deb umar dayru samon degan joyda vafot etdilar damashq mintaqasida mana haligacha qabr bor u kishini xotinlarini ham qabri bor damashqda yaqinda mana shiyalar qabrini e, kavlab u kishini qabriga tupurishdi go'rini kavlab ochishdi u kishini umar ibn abdulazizni aslida shiyalarga hech unaqa ozor ham bermagan umar ibn abdulaziz lekin endi bular umaviylarni hammasini qarg'aydi bular shiyalar la'natlaydi qabriga tupuradi shunday qilib umar ibn abdulizni ham qabrini kovlashdi yaqinda bular xotini bilan <imitation> ikkalasini qabrini o'sha damashqda haligacha qabri u kishini damashqni yaqinida yomul homi <imitation> payshanba kuni vafot etdilar al min <imitation> etdilarhijriy bir yuz birinchi yilning rajab oyini yigirma beshinchisida vafot etdilar xilofoti u kishini ikki yilu besh oy bo'ldi bor yo'g'i qirq yoshga to'lmagan bo'lganlar vafot etganlarida shuncha ish qilib yuborganlar qarang qirqqa kirmasdan turib ho'p endi albatta bu juda qisqa keltirildi hozir umar abduaizni xilofatlari e, hali mavzu davom etadi bundan keyin u kishini viloyatlarida sodir bo'lgan narsalar havorijlar e, bilan bo'lgan u kishini bahs munozaralari keltirilinadi hali bu bir dars bo'ladi inshaalloh bu u kishini faqat tarjimai holi hozir umr mi abduaizni qanday vafot etgan deganliklarida har xil gap bor eng mashhur gap u kishi zaharlangan buni hali o'tamiz yana shu yani banu umayya alami alamikei ketgandan ular ular ana shunaqangi adolatga chidolmaydida xoin odam u kishini zaharlashgan o'sha u kishini o'zini qarindoshlari qilgan shuni tezroq u kishini yo'q qilib o'zlari xalifalikka o'tirishlik uchun u kishini bir xizmatkori bo'lgan quli o'sha orqali zaharlagan bilib o'tirganlar u kishi o'sha xizmatkori shunday zaharni olib kirganda bechora xizmatkor ham u kishini adolatini ko'rgandan insofini quliga ana shunaqangi narsalarni ko'rgandan qo'li bormagan yig'lab yig'lab zaharlagan lekin tahdid qilishgan qolgan ummaviylar unga zaharlamasang o'zingni o'ldiramiz deyishgan va o'ldirishga qo'shimcha unga juda yam targ'ibot qilib katta katta pullar va'da qilishgan va ozod qilishlikni va'da qilishgan bechora qul ham qo'rqqandan ham ozod bo'lib boyib ketishni umid qilgandan oxiri umar ibn abdulazizga qadaqda ichimlik olib kirganda zahar solib olib kirgan shunday ichib birdaniga bilgan nega zaharlading meni degan bosiqligini qarangda u kishini o'ldirib yubormagan boshqa qilmagan ya amirul mo'minin meni taqdid qilishdi degan nima va'da qilishdi senga degan falonchsu va'da qilishdi va yana ozod qilinishlikni va'da qilishdi menga degan shunda aytganki shu ozod bo'lish uchun shu ishni qilgan bo'lsang ozodsan men seni ozod qildim bor ketaver deganlar shundan keyin ko'pga o'tmasdan o'sha zahar ta'siridan o'lgan u kishi qasos ham olmagan u kishini zaharlagan quldan chunki bilganda u qul nima qilsin u qulda ayb yo'q uni zo'rlashdi uni majburlash to'g'ri alloh huzurida javob beradi u qul hali uzr bo'lmaydi u birovni o'ldirib yuborish meni majburlashdi deb lekin endi foydasi yo'q va xuddi shunday u quldan so'rab ham o'tirmaganlar kim meni buyurdi zaharlashiga deb chunki foydasi yo'q biladilar kim buyurganligini o'zlarini qarindoshlari o'shalar u kishini tezroq yo'qotib o'rniga xalifalikka o'tirmoqchi bo'lishgan lekin endi foydasi yo'q hozir agar kim desa surishtirsalar urush chiqadi shundan oilani o'rtasida janjal bo'ladi shuning uchun ham sabr qilib olloh huzuriga ketishni ixtiyor qilganlar hech kimdan qasrol olishlikni boshqani buyurmaganlar shunday qilib umar abduazizrahma vafot etdilar